assalomu alaykum qadrli muxlislar ushbu videoda quyunga bomba otsa nima bo'ladi degan savolga javob olamiz bu g'alati g'oya qayerdan chiqdi o'zi deysiz Axios portalida e'lon qilingan maqolaga ishonadigan bo'lsak quyun yopilishini muammosini shunday usulda hal qilish haqida taklifni aqsh prezidenti donald tramp bergan emish aniqroq aytadigan bo'lsak u quyunlarni mamlakatning atlantika sohillariga yetib kelishidan avvalroq yadro bombasi tashlash orqali yo'q qilishni taklif qilgan ta'kidlash joizki bu g'oya aslida bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillardan beri mavjud nazariyaga ko'ra quyun hosil qilgan uyurma o'rtasiga yadro bombasi tashlansa unda quyundan teparoqdagi havo qatlamining qizishi natijasida konveksion oqimlar izdan chiqib quyun o'z өz o'zidan to'xtaydi degan fikr mavjud biroq bu yanglish fikr va basharta shunday qilingan taqdirda ham hech qanday natija bermaydi buning sababi esa quyun ega bo'ladigan ulkan energiya miqdori bilan bog'liq ekanligini amerika qo'shma shtatlari okeanografiya va atmosfera tadqiqotlari milliy institutida ishlagan hozirda metrolog bo'lib faoliyat olib borayotgan olim kris Lendiski ta'kidlagan mohiyatan quyun bu butun mamlakat kattaligiga teng o'lchamli juda kuchli dvigatel bo'lib okeandan issiqlikni ko'tarib atmosfera bo'ylab yoyib chiqadi quyunning <güeyn> eng past qismi okean sathi bo'ylab harakatlanganda su suv kuchli bug'lanib atmosferaga chiqqach kondensatsiyalanadi natijada uning issiqlik harorati atrofdagi havo muhitiga tarqaladi bundan hosil bo'lgan energiyaning taxminan bir foizi shamolga aylanadi qolgani esa issiqlik ko'rinishida qoladi quyun istalgan vaqt momentida ellik terovatt quvvatga ega bo'lishi mumkin bu degani o'n megatonnalik yadro bombasini har yigirma daqiqada bittadan portlatib turish demakdir quyunni yadro bombasi orqali to'xtatishga urinish xuddi mashinani pat bilan to'xtatishga urinish bilan teng boz ustiga agar mabodo ish chappasiga ketadigan bo'lsa unda bomba tashlab quyunni yanada shiddatliroq qilib qo'yish mumkin bomba tashlash orqali mayda quyunchalarni to'xtatish mumkindir ehtimol lekin gap shundaki quyunning qachon va qayerda paydo bo'lishini hech kim oldindan ayta olmaydi quyunlar juda ko'p sodir bo'ladi va ulardan qaysi biri vayronkor kuch bilan qirg'oqqa yopirilishini ham bilib bo'lmaydi va nihoyat quyinga atom bombasini tashlashning ijobiy va salbiy samarasi muhokamasidan ko'ra bu borada aniq aytsa bo'ladigan yagona gap shuki atom bombasini tashlash natijasida o'sha quyun radioaktiv quyunga aylanadi va bu oddiy quyundan ham yuz marotaba yomonroqdir shunga ko'ra baribir quyun oqibatlaridan himoyalanishning eng yaxshi usuli o'sha o'sha eski usul oldindan tayyorgarlik ko'rish bo'lib qolmoqda qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling